Kecha yaxshi bo'ldi, maza qilib o'tirdik oldin bilan. Yaxshi bo'ldi o'tirishlekan. Yig'ilib-yig'ilib o'tir tursak bo'lar ekan, shunaqa. Adashmasam, nasib qilsa bugun ham bordi o'tirish. Mayli, bugun borarmiz, xudo xolisa o'tirish. Alo. Ha. Yo'q, unaqa emas. Xafa bo'lmagin. Yo'q, qachongacha mana shu arzimagan narsalarni tortishaveramiz. Bo'ldi, qiyin, yetar. Hali tushuntirib beraman senga hammasini. Sabr qiling. Keyinroq telefon qo'yaman. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Eh, kecha o'tirishda o'tirib yaxshi ko'rgan qizimni xabarlarga javob yoza olmagandi. Endi hozir xafa bo'ldi. Meni yaxshi ko'rmaysiz, eslamadingiz, u yo'q, bu yo'q deb shu asab buzarlik ishladi. Astag'firulloh. Nega unaqa deyapsan? Bir bandani eslamaganing uchun sendan shunchalik xafa bo'lyapti, norozi bo'lyapti. Kecha shuncha gaplashib o'tiribmiz-ku, lekin Allohni biron marta ham eslamadik. Bu ishimizdan Allohning g'azabi kelmadimikin? Alloh bizdan rozimikin? Siz bilan bizni harakatlantirib turgan, gapirtirib turgan, qimillatib turgan jonimizdan ham Alloh bizga yaqin. Va nahnu aqrobu ilayhi min hablil varid. Biz unga jon tomirdan ham yaqinmiz. Shu savolni o'zimizdan so'raylik. Shuni hayotimda biron marta bo'lsa ham his qilganmanmi?